assalomu alaykum aziz muxlis kaxovka gesi vayron bo'lishi ortidan yetti ming kishi ichimlik suvisiz qolishi mumkin kaxovka gesi to'g'onning vayron bo'lishi sababli ukrainaning 700 ming aholisi ichimlik suvi tanqisligiga duch keladi bu haqda birlashgan millatlar tashkiloti bosh kotibining gumanitar masalalar bo'yicha o'rinbosari martin ma'lum qildi uning so'zlariga ko'ra kaxovka gesi to'g'oni vayron bo'lgach ukrainadagi gumanitar vaziyat keskin yomonlashgan ammo aslida biz bu harakatlarning to'liq oqibatlarini endigina ko'ra boshladik keltirilishicha to''onning buzilishi ukrainadan oziq ovqat eksportining <laughs> kamayishiga Oqdog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz opalarimiz uchun mana bunaqangi pigment mahsulotlar Oqdog'i dog'i vitiligo turiga qarshi bularda bir kurs 3 ta tabletka bitta mazi bo'ladi sof savdo internet magaziniga murojaat qiling bizning ofis magazinlarimizga metro avtозаvodсkiy uchinchi выходdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной seнтрga kirishingiz mumkin abunoy senter ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar va butun dunyo bo'ylab oziq ovqat narxining oshishiga olib keladi yetti yuz ming kishi uchun sifatli ichimlik suv yetishmasligi kabi katta muammo bor martin qo'shimcha qilishicha bmt ges vayron bo'lgandan keyin suv toshqini zonasida qolgan ukraina nazoratidagi viloyatlarning o'ttiz mingga yaqin aholisiga yordam ko'rsatgan shuningdek u rossiyaning bmtdagi doimiy vakili vasiliy bilan jabrlanganlarga yordam ko'rsatish uchun rossiya nazoratidagi hududlarga bmt xodimlarini qabul qilish masalasini muhokama qilish uchun uchrashuv o'tkazilishini e'lon qilgan